21 asr farzandlari zamon shiddatiga monand juda zukko va zehni yuqori ekani hech kimga sir emas. Ana shunday jarayonda ularning bu aqlu zakovatini to'g'ri yo'naltirish shu bilan birga bolalarning madaniy saviyasini oshirish ularning ongiga azaliy qadriyatlarimizni singdirish kerak bo'ladi. Bunda esa albatta qo'g'irchoq teatrlarni ham o'rni beqiyos. Ammo afsuski, 20 asrda eng ommabop bo'lgan qo'g'irchoq teatrlar 21 asrga kelib bu bolalarni o'ziga jalb eta olmayapti. Hatto ayrim ota-onalar va bolalar qo'g'irchoq teatrlar borligini bilmasligi juda achinarlidir. Bunga sabab nima? Ota-onalar va bolalar o'ta zamonaviylashib ketdimi yoki soha mutaxassislari yangilanishlar qila olmayaptimi? Hamkasbimiz Nargiza Bobojonova mavzuni o'rgandi. Navaralaringizni qo'g'irchoq teatrga Qo'g'irchoq teatrga olib tushmaganman. O'zi bormi qo'g'irchoq teatrlar hozir? Hozir bormi yo'qmi bilmayman. Qiziqishdamas gap. Anaqa. Ko'rmaganmiz reklamani. Anaqa shu teatr bo'libdi. Avvalambor, masalan, biz qishloq joyda turamiz. O'sha qishloq joyga borish kerak. Masalan, shahar joy kimgadir to'g'ri kelmasligi mumkin, uzoqlik qilish mumkin. O'zi ota-onaning vaqti bo'lmasligi mumkin. Masalan, o'sha o'zining tarafiga borsa yaxshi bo'lardi. Menimcha ozgina targ'ibot yetishmaydi. Ancha millilikdan chiqib qoldik o'sha qo'g'irchoq teatrlarimiz deyarli viloyatlarda ham, shaharda ham foydalanilmayapti. Aholi kam boradi. Mana jamoatchilik orasida bo'lib, ularning fikri bilan o'rtoqlashdik. Javoblar turlicha. Afsuski, ularning orasida bunday teatr borligini bilmaydiganlar ham borligi achinarli. Bunga sabab nima? Teatrning bir qolipda qotib qolgani yoki targ'ibotning kamligimi? Mana shu savollarimizga teatr mutasaddilaridan javob olamiz. Bugungi kun tomoshabinlari, ya'ni yosh tomoshabinlar qo'g'irchoq teatridan bexabar yoki uzilgan de gap-so'zlar ko'p. Bo'tdi, ozginagina marketing tomonlama bo'yapti. Muammoimiz ozgina muammo emas bu. Kamchilik bor, lekin u kamchilik ustida ish olib borilyapti. Yaxshi mahsulot reklamaga muhtoj emas degan fikrim bo'lardi. Hozir endi bu fikr hozir davrga to'g'ri kelmaydigan fikr. Saytlarimiz bor, saytimizda bor ma'lumot, lekin men to'g'ri kamchiligimiz bor. Tomoshabinlar kelishi bilan kassani o'zidan birinchi gapi bo'lib qoladi. Manba unda yo'q ekan deb qo'yishadi. Afisha uzda yo'q ekan misol uchun yoki mana unda yo'q ekan. Mana hozir biz ITKET uz bilan shartnoma qildik. Ular bilan уже ish faoliyatimizni boshlaganmiz mana dekabr oyidan. Teatr binosi juda fayzli va shinam. Unday bo'lsa, bu yerning ommabopligini ta'minlash uchun muammo nimada? Muammoni ko'rmayapman, kamchiliklar bor. Kamchiliklar bor. Chunki bu bino mukammal ta'mir chiqqandan keyin juda ko'p muammolar o'z-o'zidan yechildi. Mana hozir o'sha prezidentimizni o'sha 6 ming insonlik farmondan keyin O'zbek milliy qo'g'irchoq teatri nomi, maqomi berilgandan keyin, oylik maoshlari ko'tarilgandan keyin yana muammolar. Demak, bu o'z-o'zidan teatr ijodiy jamoasini, umuman teatr jamoasini harakati qoldi xolos, chunki har bir qilinayotgan ishni javobi bo'lish kerak. Bizadan o'z-o'zidan ertaga 1 yildan keyin, 6 oydan keyin javob talab qilinadi. Nima qilding deganda biz labbay deb javob bera olishimiz kerak. Bugungi kunda odamlar teatrlardan ko'ra mobil vositalarni afzal bilishayotgani bor gap. Ammo bu faqat teatr va u yerdagi ijodkorlarga bog'liqmi? Teatr Behbudiy bobomiz ham aytganlar, bu ibratxonadir. Qo'g'irchoq teatrini vazifasidan biri ularni didini shakllantirish, ma'naviy dunyoqarashini o'stirish. Bolalarimizga jim o'tiribdi-yu deb telefonni, noutbukni, kompyuter, planshetni qo'liga tutqizib qo'yamiz-da, jim o'tiribdi-yu deymiz. Menimcha bu juda ham qimmatga tushadi keyin bizga. Ko'z doktoriga bor, bola agressiv, asabiy degan fikrlarga borib qolsa kerak deb o'ylayman. Bolalarni o'ziga bog'liq deya olmaymiz. Bu yerda ota-onani funksiyasi juda katta bo'ladi. Afsuski, bu kabi maskanlarni tanqid qilayotganlarning aksariyati umrida bir marotaba bo'lsa-da farzandini qo'g'irchoq teatriga olib bormagan insonlar. Balki siz uchun sodda tuyulayotgan oddiy shu qo'g'irchoq o'yini farzandingiz uchun qiziq tuyular. Bir o'ylab ko'ring yoki bir borib ko'ring.